www.usqilib.net taqdim etadi. O'zimni azoblamay jon bersam, axir qo'yib ketdi yuragim, yana yashasam. Nelar qilay ana, uni unutolmasam. Aljaragan aqlim so'zlarimda ma'no yo'q, uni vaslini sog'inib ko'zlarimda uyqu yo'q. Nega taqdir ayirdi erta u bilan meni? Bahor kelganda jonim sog'inaman uni, yozda esa shirin xotiralar qiynaydi meni. Kuz va qishda ham topolmasam, qaydan izlay uni? O'zgaga nasib etganida mayli chadardim, xiyonat qilganida mayli kechirardim. Lekin afsus u yo'q, bu yorug' olamda. Sevma ey dilrabo sen meni, men ano bo'lganman. Mayin nafas olib jon bersan deyman, uni sog'inganman. Sen menga ko'ngil qo'yma, sen meni sevma. Meni ko'rib qolgan kuningni o'chirib tashla. Men faqat uni sevaman, seni sevolmayman. Senga qarasa men uni senda ko'raman. Bitmagan yaramni yana bilaman. Gar sevsang meni qiynalasan, buni bilaman. Bu labimdagi kulgu meniki emas, quvondim deganim chindan emas. Men uni sevaman hamon, bu yolg'on emas. Sen meni ovutma, iltimos yupatma. Endi hammasi kech, uni oldiga ketaman. Uni sog'inganman, uni sevaman. Sevma ey dilrabo sen meni, men ano bo'lganman. Mayin nafas olib jon bersan deyman, uni sog'inganman. Ha, sog'inch shunday tuyg'u ekan. U insonda qoidalarsiz harakat qilar ekan. Yurakni ming parchaga bo'lib, o'z kuyini, o'z so'zini aytar ekan. O'z sevgisini yo'qotgan ko'ngil esa uni qidira izla telbaga aylanar ekan. Ha, sevgi shunday ekan. Hurmat bilan Shohruz Abadiyev. www.usqilib.net